Hammaga salom, bu aziz, bu navbatdagi darsimiz. Bugungi darsimizning mavzusi hosila yordamida modellashtirish. Biz o'zi hosila yordamida hayotda ko'plab uchraydigan voqealarni modellashtiramiz, lekin hozir biz faqat bitta misolni ko'ramiz. Kelishdiga, masalan, deylik, bizda agar krushkadagi kofening harorati 95 gradus Selsiy bo'ladigan bo'lsa, mana bizda demak nima qildik? Qaynagan suv olib, 100 gradusda qaynagan suv olib, ozgina sovigandan keyin undan kofe damladik, to'g'rimi? Agar mana shu kofemizning harorati 95 Selsiy bo'ladigan bo'lsa, hamda biz o'tirgan xonani harorati 25 Selsiy bo'ladigan bo'lsa, unda nima bo'ladi? Unda mana shu kofemiz sovishni boshlaydi, to'g'rimi? Sovib boradi. Ma'lum vaqt ketgandan keyin u 25 Selsiyga sovuydi, to'g'rimi? Mana mana shu tezligini hozir ko'ramiz. Qaysi tezlikda sovishini hozir topishga harakat qilamiz. Agar 20 minutdan keyin kofening harorati 60 gradusga pasaygan bo'lsa, ya'ni 95 dan 60 ga pasaygan bo'lsa, unda kofe necha minutdan keyin 40 gradus Selsiyga tushadi. Mana mana shu biz hosiladan foydalanamiz. Masalan, bir qarashda o'ylashimiz mumkin, harorat har doim bir xil tempda, ya'ni chiziqli funksiyaga o'xshab kamayadi deb o'ylashimiz mumkin. Lekin o'zi aslida bu ma'lum bir qonuniyatga bo'ysungan holda pasayadi. Bu eksponensial, ya'ni ko'rinishga ega. Mana buni biz yana Newtonning sovish yoki isish qonuni deb ham aytamiz va u quyidagi formula bilan topiladi. Bu yerda mana bizda Q berilgan ekan. Q bu issiqlik, to'g'rimi? Agar mana mashina hozir hosil oladigan bo'lsa, agar vaqt funksiyasiga bo'ylab o'zgarishini hisoblaydigan bo'lsa, bizda issiqlikning o'zgarish tezligi hosil bo'ladi, to'g'rimi? Demak, bu yerda mana ikkita bitta o'zi asosiy xat bor. Bu yerda birinchisi bu koeffitsiantimiz, proporsionallik koeffitsianti, bu haqida hozir to'xtalib o'tamiz. Undan keyin mana temperaturalar orasidagi farq, ya'ni haroratlar ayirmasi. Mana bu yerda bizda T atrof bor. Ya'ni atrofi temperaturasi necha? Masalan, hozir biz aytdik, xonadagi atrof muhiti harorati 25 Selsiyga teng, to'g'rimi? Masalan, agar bu yerda deylik, agar qishda ko'chada bo'ladigan bo'lsa, u masalan -10 bo'lishi mumkin. U T bu biz o'lchayotgan obyektda hozirgi vaqtdagi harorati, to'g'rimi? Masalan, biz boshida boshlaganimiz 95 gradus, to'g'rimi? Demak, orasidagi ikkita haroratlarning orasidagi farq nechaga o'shani teng bo'ladi? 95 dan 25 ayiradigan bo'lsa, u 70 ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Mana ko'rib turganimizdek, agar qanchalik haroratlar orasidagi farq katta bo'ladigan bo'lsa, shunchalik tez issiqlik o'zgaradi. Masalan, bizda 100 gradusga qizdirilgan mix oladigan bo'lsak, uni masalan -10 gradusli tashqariga olib chiqadigan bo'lsak, u boshida mana masalan oradagi farq katta bo'ladigan bo'lsa, tez soviydi, to'g'rimi? Masalan, 100 dan 20 ga tushib qolishi mumkin, to'g'rimi? Masalan, 100 gradusli qizdirilgan mix 1 daqiqadan keyin, 1 daqiqadan keyin 20 gradus Selsiy bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Agar atrof muhitimiz masalan -10 gradus Selsiy bo'ladigan bo'lsa, to'g'rimi? Demak, hozir 1 minutda 80 gradusga pasayibdi, to'g'rimi? -80 gradus minutiga bo'ldi. Agar mana shu 100 gradusga qizdirilgan miximizni agar tashqarida yozda agar sovutmoqchi bo'lsak, tashqarida deylik, agar 45 gradus issiq bo'ladigan bo'lsa, unda u 1 minutda necha gradusga tushishi mumkin? Masalan, 60 gradusgacha tushishi mumkin, to'g'rimi? Unda issiqlikning o'zgarish tempi o'shanda -40 gradus Selsiy minutiga bo'ladi, to'g'rimi? Unda 1 minutda mana xuddi o'sha mix, demak, 40 gradusdan yo'qotishi mumkin. Agarda sovuq qishda o'tkazadigan bo'lsa, u 1 minutda 80 gradus yo'qotishi mumkin. To'g'rimi? Demak, bu mana bizani ushbu ikkinchi hadimizga teng. Bundan tashqari biz aytdik, yana proporsionallik koeffitsianti bor. Bu ma'lum bir o'sha obyektga tegishli bo'lgan koeffitsient hisoblanadi. Masalan, bu yana massaga bog'liq, o'sha obyektimiz massasiga bog'liq hamda uni sathini yuzasiga bog'liq. To'g'rimi? Agar sathini yuzasi katta bo'ladigan bo'lsa, shunchalik tez u issiqligini yo'qotadi. Bundan tashqari massasiga bog'liq. Boyagi misolimizga qaraydigan bo'lsak, agar biz miximiz 100 gram bo'ladigan bo'lsa, u tezroq 20 gradusgacha soviydi, to'g'rimi? Agar biz masalan 100 gramli deylik mix emas, balki 100 kiloli qozonni 100 gradusgacha qizitadigan bo'lsak, unda u 20 gradus Selsiyga qachon tushadi? Masalan, 1 minutdan keyin emas, balki 10 minutdan keyin tushishi mumkin, to'g'rimi? Chunki uni massasi katta-ku. O'shaning uchun mana bu K koeffitsientimiz biz massaga bog'liq va sathini yuzasiga bog'liq. O'shanda turli xil obyektlar uchun sovish grafigi taxminan quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi. Masalan, bizda 25 gradus berilgan ekan, mana xona harorati agar 25 gradus Selsiy bo'ladigan bo'lsa, ma'lum bir obyektlar uchun tezroq soviydi, to'g'rimi? Tezroq 25 ga yetib keladi. Ya'ni massasi kamroq bo'lgan, masalan, deylik, 150 gramli kofeyimiz, to'g'rimi? Tezroq soviydi. Mana bunda K2, masalan, kofeyimiz massasi agar kattaroq bo'ladigan bo'lsa, masalan, bir krushka emas, balki 1 litr kofe bo'ladigan bo'lsa, u sekinroq soviydi, to'g'rimi? Undan tashqari mana K3 bo'lishi mumkin. Massasi katta bo'lishi mumkin yoki uning sathining yuzasi kichkina bo'lishi mumkin. O'shanda ham u issiqlikni sekinroq kamaytiradi. Tushunarliki, demak, mana bu issiqlikning o'zgarish tezligini biz endi nima deb atasak bo'ladi? Biz buni temperaturani vaqt o'tgani sari o'zgarish tempi deb atasak ham bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni vaqt o'tgani sari bizning temperaturamiz qanaqa o'zgaradi? Mana shunaqa deb atasak ham bo'ladi. Ya'ni hozir
issiqlikni hosilasini o'rniga biza quyidagi formulani yozsak bo'ladi. O'shanda biza nima hosil bo'ladi? Mana hosil ko'ramiz. Mana buni yechishga harakat qilamiz. Hozir yozamiz dt taqsim dt. Bu t vaqt, t bu temperatura. To'g'rimi? Demak, bu nechiga teng bo'ladi? Ko'rayotganimizdek, ma'lum bir konstanta va ko'paytirilgan, demak, bizning temperatura, ma'lum bir vaqtdagi temperatura, mana shu obyektimizning temperaturasi minus t atrofga teng bo'ladi, to'g'rimi? Atrof muhitimizda necha gradusga tengligini. Demak, agar hozir biz misolimizdan yetishimiz uchun biz nima qilishimiz kerak? Avvalambor mana shu dt larni yo'qotib yuborishimiz kerak. Buning uchun nima qilsak bo'ladi? Buning uchun hozir ikkala tarafi t-ga ko'paytiramiz. Bu texnikani mana keyingi darslarimizda ko'ramiz. Integralni o'tganimiz mana shu texnikadan foydalanamiz. Demak, hozircha shunday yozib turamiz. Mana oddiy arifmetika tasavvur qilamiz. Dt larni qisqartirib yuboramiz va bizga nima hosil bo'ladi? Biz chap tarafimizda, demak, t katta t va minus k ko'paytirilgan t minus t atrof ko'paytirilgan dt hosil bo'ldi. To'g'rimi? Ana endi ikkala tarafi t minus t atrofga bo'lib yuboramiz. O'shanda o'ng tarafda u qisqarib ketadi va chap tarafda bizga nima qoladi? Chap tarafda bizda quyidagi ifoda hosil bo'ladi. dt taqsim t minus t atrof, to'g'rimi? O'ng tarafda bo'lsa bizda minus k ko'paytirilgan dt hosil bo'ladi. Mana endi hozir biz dt larni yo'qotib yuborishimiz kerak. dt larni yo'qotib yuborish uchun biz hozir ikkala tarafni integrallashimiz kerak. Ya'ni ularning boshlang'ich funksiyasini topishimiz kerak. Boshlang'ich funksiyalarni keyingi darsda ko'ramiz. Hozircha faqat yozib turamiz buni. Qanday bo'lsa shundaylicha yozib turamiz. Demak, mana bu belgi integral belgisini bildiradi. Ana endi hozir demak biz chap tarafdagi funksiyani boshlang'ich funksiyasini topishimiz kerak. To'g'rimi? Demak, biz agar buni integral deydigan bo'lsak, bizga nima hosil bo'ladi? Demak, bu yerda o'zgaruvchimiz katta t, to'g'rimi? Temperatura bo'lib berilgan. Demak, biz hozir katta t ga qarab integrallashimiz kerak. O'ng tarafda bo'lsa, bizning o'zgaruvchimiz kichkina t, ya'ni vaqtga qarab integrallashimiz kerak. O'shanda bizga nima hosil bo'ladi? O'sha o'ng tarafimizda, ya'ni qaysi funksiyani hosilasi t minus t atrofga teng. Bu natural logarifmmi? Agar natural logarifmni hosil oladigan bo'lsak, bizda, demak, 1 taqsim t minus t atrof hosil bo'ladi, to'g'rimi? T minus t atrof hosil bo'ladi va o'ng tarafda o'sha bizning nima hosil bo'ladi? Demak, minus k imiz konstant, uni konstantani oldiga chiqarib yuborsak bo'ladi. Demak, nima deb yozsak bo'ladi biz? Buni biz minus k ko'paytirilgan integral dt deb yozsak bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni bu yerda nima hosil bo'ldi? Bizda 1 ko'paytirilgan dt. Ya'ni qaysi sonni hosilasi 1 ga teng? T ni, to'g'rimi? Shuning uchun bizda nima hosil bo'ladi? Minus k ko'paytirilgan t hosil bo'ladi va bundan tashqari bizda bir konstant son hosil bo'ladi. Buni C1 deb atab turamiz hozircha. Ko'rib turganmizdek, biz mana shu kichkina d lidan qutirib oldik, ularni ketkizib yubordik, to'g'rimi? Ana endi hozir biz t ni topishimiz kerak, to'g'rimi? Chunki biz ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin temperatura nechiga tengligini topishimiz kerak, to'g'rimi? T ni yechishimiz kerak, hozir biz t ni topishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Demak, t hozir bizda only logarifm ichida, to'g'rimi? Only logarifmni yo'qotib yuborish uchun ikkala tarafni y darajasiga ko'tarishimiz kerak, to'g'rimi? Agar y darajasiga ko'taradigan bo'lsak, ikkala tarafni y darajasiga ko'taradigan bo'lsak, bizga nima hosil bo'ladi? Biz logarifmlarning xossasidan bilamiz, agar bizda y darajasida ln masalan x berilgan bo'lsa, unda u nechiga teng bo'ladi? Unda u x ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Y bilan natural logarifm qisqarib ketadi. Demak, y bilan natural logarifm qisqarib ketadigan bo'lsa, bizning chap tarafimizda t minus t atrof hosil bo'ladi. Mana buni hozir yozib turamiz. T, demak, absolyut qiymatini olamiz, chunki logarifm ichiga manfiy son kirmaydi, to'g'rimi? O'shaning uchun u har doim musbat bo'lishi kerak. O'shaning uchun biz modullarga olamiz. Demak, t minus t atrof teng nechiga teng bo'ladi o'shanda? Y darajasi minus k t plus s 1 ga teng, to'g'rimi? Demak, darajalar xossasidan bilamiz. Agar darajalar qo'shiladigan bo'lsa, demak, ular asoslari bir xil bo'ladi. Demak, mana shu plus s1 bizni nima deb yozsak bo'ladi? Biz buni ko'paytirilgan y darajasi c1 deb yozsak bo'ladi, to'g'rimi? Chunki o'shanda asoslari bir xil bo'lgani uchun ularni ko'rsatkichlarini biz qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Mana mana shu nechiga teng? Ma'lum bir konstant songa teng, to'g'rimi? Chunki y imiz nechiga teng? Y imiz taxminan 2.71 ga teng. 2.71 ma'lum bir konstant songa ko'taradigan bo'lsak, bizda yana bitta konstant son hosil bo'ladi, to'g'rimi? Uni kelinglar s deb atiymiz. S deb atiydigan bo'lsak, bizda nima hosil bo'ladi? O'ng tarafda bizda quyidagi ifoda hosil bo'ladi. Demak, bizda s ko'paytirilgan ma'lum bir konstant son ko'paytirilgan y darajasida minus k t hosil bo'ldi. Hozir ozgina joy tayyorlaymiz. Demak, hozir bularni o'chirib tashlasak bo'ladi ungacha.
Mana hozir biz t ni topishimiz kerak, to'g'rimi? Agar t imiz katta bo'ladigan bo'lsa, t imiz agar t atrofdan katta bo'ladigan bo'lsa, ya'ni agar bizda mana masalan boshlang'ich obyektimiz issiq bo'ladigan bo'lsa, to'g'rimi? Masalan, issiq kofe bo'ladigan bo'lsa, unda masalan boya aytganimizdek 95 gradusga tengida atrofimiz 25 gradusga teng bo'ldi, to'g'rimi? O'sha bizda nima hosil bo'ladi? Demak, bizda mana mash ayirmamiz musbat bo'ladi. Shunda biz quyidagicha yozsak bo'ladi: t minus t atrof deb yozsak bo'ladi, teng s ko'paytirilgan y darajasi minus k t deb yozsak bo'ladi, to'g'rimi? Minus t atrof o'ng tarafga o'tkazib yuboradigan bo'lsak, bizda plus t atrof hosil bo'ladi. T atrof hosil bo'ladi. Mana biz t ni topgan bo'lamiz. Tushunarliki? Agarda t imiz t atrofdan kichkina bo'ladigan bo'lsa-chi, mana masalan bizda agar muz bo'ladigan bo'lsa, unda uni harorati 0 gradusga teng bo'ladi, to'g'rimi? Unda nima bo'ladi? U holda muzimiz isiydi, to'g'rimi? U sovimaydi, unda u isiydi. Ya'ni isib boradi-da, ma'lum bir vaqtdan keyin u xona haroratiga yetib keladi. To'g'rimi? Agar t imiz t atrofdan kichkina bo'ladigan bo'lsa, unda nima hosil bo'ladi bizga? Agar t imiz t atrofdan kichkina bo'ladigan bo'lsa, unda bizda, demak, boshlang'ich obyektimiz sovuq bo'ladi, to'g'rimi? Sovuq bo'ladi. Agar t imiz t atrofdan katta bo'ladigan bo'lsa, unda boshlang'ich obyektimiz issiq bo'ladi. Issiq bo'ladi, to'g'rimi? U holatda bizda modeldan nima chiqadi? Modelda o'shanda bizda t atrof minus t hosil bo'ladi, to'g'rimi? O'shanda u nechaga teng bo'ladi? S ko'paytirilgan minus y darajasi k t ga teng bo'ladi. Demak, agar t atrof o'ng tarafga o'tkazib yuboradigan bo'lsa, bizda minus t atrof hosil bo'ladi, t atrof hosil bo'ladi. Ana endi ikkala tarafni minus ko'paytirib yuboradigan bo'lsak, bizda minus plus hosil bo'ladi. To'g'rimi? Demak, yagona farq shunda bo'ladi. Agar bizdan boshlang'ich obyektimiz issiq bo'ladigan bo'lsa, ya'ni atrof muhit temperaturasidan yuqori bo'ladigan bo'lsa, biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Agar boshlang'ich obyektimiz sovuq bo'ladigan bo'lsa, mana masalan, xonamizning temperaturasi 25 bo'ladigan bo'lsa-da, biz muz bilan boshlaydigan bo'lsak tajribamizni, unda harorati 0 bo'ladi, unda biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Demak, bizning misolimizda biz quyidagi formuladan foydalanishimiz kerak ekan. Buni hozir yozib qo'yamiz. Demak, masalamizni yechishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib shartini yana qaytadan o'qiymiz. Demak, bizda nima berilgan ekan? Qurshkadagi kofemizning harorati 95 gradusga teng, demak, xona harorati 25 ga teng va 20 minutdan keyin kofemiz 60 gradusga tushibdi. Mana mana shu ma'lumotlardan foydalanib, biz hozir S konstantamizni topishimiz mumkin. To'g'rimi? Mana bizda bitta konstanta bor, S konstantasi bor va K konstantasi bor. Demak, S ni topishni nima qilamiz? S ni topishimiz oldin kofemizning dastlabki haroratini o'lchashimiz kerak, to'g'rimi? Demak, agar vaqtimiz 0 minut bo'lganda, ya'ni masalan 1 minutdan keyin emas, endi kofeni tamlaganimizda agar haroratni o'lchagan bo'lsak, haroratimiz necha bo'lganini topishimiz kerak, to'g'rimi? Biz aytdik, endi kofe tamlaganimizda bizning haroratimiz 95 gradusga teng edi. To'g'rimi? Mana mana shu o'zgaruvchilarni hozir formulamizga qo'yamiz. Demak, agar t ni o'rniga hozir 0 yozadigan bo'lsak, biz nima hosil bo'ladi? Demak, bizning dastlabki haroratimiz 95 gradusga teng edi, to'g'rimi? 95 gradusga teng. Demak, bizning konstantamiz bor, S ko'paytirilgan y darajasi minus k ko'paytirilgan 0 plus atrof muhit harorati 25 ga teng, to'g'rimi? 25 ga teng. Demak, 25 chap tarafga o'tkazib yuboradigan bo'lsak, bizda nima hosil bo'ladi? Chap tarafda 70 hosil bo'ladi. O'ng tarafda bo'lsa, S ko'paytirilgan, demak, k ni 0 minus k'ni 0 ko'paytiradigan bo'lsa, bizga 0 hosil bo'ladi. Istagan son 0-inchi darajasi 1 ga teng bo'ladi, to'g'rimi? 1 ga teng bo'ladi. S ni 1 ga ko'paytiradigan bo'lsa, bizda S hosil bo'ladi, to'g'rimi? S ko'paytirilgan 1 bu S ga teng. Mana bizda birinchi konstantamiz hosil bo'ldi. Demak, S konstantamizning miqdori 70 ga teng. Demak, hozir biz formulamizni ozgina yangilab quyidagicha yozsak bo'ladi. Demak, bizga nima hosil bo'ldi? 70 ko'paytirilgan y darajasi minus k t. Ana endi k ni topishimiz kerak. Mana hozir shartini yana o'qishda davom etamiz. Agar 20 minutdan keyin kofening harorati 60 ga pasaygan bo'lsa, demak, nima deymiz? Demak, vaqtimiz 20 minut bo'lganda, ya'ni t imiz 20 minutga teng bo'lganda, bizning temperaturamiz 60 ga teng bo'lgan ekan, to'g'rimi? Mana mana shu hozir ma'lumotlardan foydalanib, ana endi k koeffitsientini topamiz. Ana endi hozir yozamiz. Demak, bizning haroratimiz t teng 20 minutdagi haroratimiz necha teng ekan? 20 minutdan keyin haroratimiz 60 ga teng bo'libdi, to'g'rimi? 60 ga teng bo'libdi. Mana mana shu ma'lumotlarni hozir formulamizga qo'yamiz. O'shanda bizda 60 teng 70 ko'paytirilgan y darajasi minus k t qo'shilgan 25 hosil bo'ladi. To'g'rimi? Demak, 25 chap tarafga o'tkazib yuboradigan bo'lsak, 60 dan 25 ayiradigan bo'lsak, bizda 35 hosil bo'ladi. To'g'rimi? Ikkala tarafni agar 70 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, bizda nima hosil bo'ladi? Chap tarafda bizda 1 taqsim 2 hosil bo'ladi, o'ng tarafda bo'lsa bizda y darajasi minus k t hosil bo'ladi.
tan 12 bizga nima yozsak bo'ladi? Tan 12 bizga 20 ni yozsak bo'ladi. Mana bizga endi hozir k koeffitsientini topishimiz kerak. Lekin ko'rib turganmiz, k koeffitsientimiz darajada qatnashgan, to'g'rimi? O'sha darajani hozir yo'qotib yuborishimiz, nima qilishimiz kerak? Bizga ikkala tarafdan natural logarifm olishimiz kerak, to'g'rimi? Natural logarifm chapdan va o'ndan ham natural logarifm olamiz. O'shanda bizga nima hosil bo'ladi? Mana hozir ko'ramiz. Natural logarifm oladigan bo'lsak, bizda demak chap tarafda nima hosil bo'ladi? Chap tarafda bizda natural logarifm 1 taqsim 2 hosil bo'ladi. O'ng tarafda bo'lsa logarifmning xossasidan biz bilamiz, biz darajadagi sonni biz oldiga olib chiqsak bo'ladi, to'g'rimi? Minus k ko'paytirilgan 20 hosil bo'ladi, ko'paytirilgan ln y ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Ln y ni biz bilamiz nechaga tengligini, u 1 ga teng, to'g'rimi? Chunki ln y bu o'zi logarifm y asosga ko'ra y degani, to'g'rimi? Demak bu 1 ga teng bo'ladi. Ana endi k ni topishimiz mumkin, to'g'rimi? K ni topish endi juda ham oson bo'ldi. Ikkala taraf agar 20 ga bo'lib yuboradigan bo'lsa, ya'ni minus 20 ga bo'lib yuboradigan bo'lsa, bizda k hosil bo'ladi. Demak, k imiz necha teng bo'ladi? K imiz ln 1 taqsim 2 taqsim minus 20 bo'ladi. Hozir kalkulyatordan foydalanib, buni qiymatini yozamiz. Kalkulyatorda agar hisoblasak, bizda 0.034 hosil bo'ladi. Mana ko'rdinglarmi, ikkinchi koeffitsientimizni ham topdik. Demak, k imiz bizani misolimizda quyidagi songa teng ekan. K teng 0.034. Ana endi biz formulamizni endi to'laligicha yozsak bo'ladi. Demak, bizga nima hosil bo'ladi? Mana umumiy formulamiz, bizani umumiy formulamiz minus 0.034 ko'paytirilgan t ga teng ekan, to'g'rimi? Atrof muhit harorati o'shanda 25 ga teng bo'ladi. Mana mana shu formuladan foydalanib, hozir biz 40 gradusga qachon tushishini mana topishimiz mumkin bo'ladi. Mana buni hozir ishlaymiz, demak, bularni o'chirtirsak bo'ladi endi. O'chirtirsak bo'ladi. O'shanda bizga nima hosil bo'ladi? O'shanda bizda quyidagi ifoda hosil bo'ladi. Demak, haroratimiz 40 gradusga teng bo'lishi kerak, to'g'rimi? Haroratimiz 40 ga teng bo'lishi kerak va formulamiz quyidagicha 70 ko'paytirilgan y darajasi minus 0.034 t qo'shilgan 25. Hozir birinchi navbatda 25 chap tarafga o'tkazib yuboramiz. O'shanda biz chap tarafda 40 minus 25 hosil bo'ladi, to'g'rimi? 40 minus 25 hosil bo'ladi. Demak, 15 teng 70 ko'paytirilgan y darajasi minus 0.034 ko'paytirilgan t hosil bo'ladi. Ikkala tarafdan agar 70 bo'lib yuboradigan bo'lsa, bizda chap tarafda quyidagi son hosil bo'ladi. 15 70 ga bo'ladigan bo'lsa, bizda taxminan 0.214 hosil bo'ladi. O'ng tarafda bo'lsa, bizda y darajasi minus 0.034 ko'paytirilgan t hosil bo'ladi, to'g'rimi? Demak, bizga kerak bo'lgan o'zgaruvchi, ya'ni t imiz darajada qatnashgan bo'lgani uchun ikkala tarafdan natural logarifm olishimiz kerak. Ln olamiz, ln olganimizdan keyin bizda chap tarafimizda nima hosil bo'ladi? Chap tarafda ln 0.214 hosil bo'ladi. O'ng tarafda bo'lsa, demak, darajalarni biz pastga tushirsak bo'ladi. Minus 0.034 ko'paytirilgan t ko'paytirilgan natural logarifm y hosil bo'ladi, to'g'rimi? Natural logarifm y imiz bizda 1 ga teng. Buni qisqartirib olsak bo'ladi va o'shanda bizga t hosil bo'ladi, to'g'rimi? T ning qiymati o'sha nechaga teng bo'ladi? T ning qiymati natural logarifm 0.214 bo'lingan minus 0.034 hosil bo'ladi. Hozir agar kalkulyatorga qo'yadigan bo'lsak, bizda quyidagi qiymat hosil bo'ladi. Agar kalkulyatorga qo'yib hisoblasak, bizda natija taxminan 45.34 minut hosil bo'ladi. Demak, mana shu bizani misolimizdan javobi hisoblanadi. Ya'ni bizning kofeimiz taxminan 45 minutdan keyin 40 gradus Selsiyga yetib keladi. Ko'rib turganimizdek, bizning kofeimiz 20 daqiqa ichida 20 minutda 95 gradusdan 60 gacha pasayibdi, to'g'rimi? Keyin yana 25 minut, yana 25 minut 60 gradusdan 40 gradusgacha pasayibdi. Ko'rdinglarmi? Boshida agar u issiq bo'lganda u tezroq soviydi. Keyin bizdan tashqaridagi havoimizga yaqinlashgan sari uni pasayish tezligi, uni sovish tezligi kamayib boradi. Demak, hammasi bo'lib taxminan 45 minutdan keyin bizning kofeimiz 95 dan 40 gacha soviyarkan. Tushunarliga, demak, mana shunday qilib biz hosila yordamida modellashtiramiz. Darsimizni nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Endi keyin dars ko'rishguncha xayr.